rezyumengiz bilan tanishib chiqdim. Ancha joyda ishlagan ekansiz. Shunday. Endi oxirgi savol. Sizga rahbari aytganmi yo boshqacharoqmi? Jinoyat bo'lmasa, rahbarni aytgan. Endi nima desa bo'ladi? Ba'zida har xil iltimoslar bo'lib qolishi mumkin. Qanaqa iltimos? Misol uchun ko'p emas. Ozgina qonundan chetga chiqadigan iltimoslar bo'lib qolishi mumkin. Ha. Yo'q. Unaqa ishlarga aralasha olmayman. Uzr. Mayli, bo'lmasa o'zimiz xabar beramiz. Salomat bo'lasiz. Rahmat. Tushunarli? Bu ancha tajribali xodimligingiz ko'rinib turibdi. Rahmat. Endi oxirgi savol. Siz uchun rahbari aytganmi yo boshqacharoqmi? Qonun doirasida bo'lsa, aytgan. Endi nima desa bo'ladi? Ba'zida qonundan chetga chiqqan holda ishlashga to'g'ri kelib qoladi. Shunga nima deysiz? Yo'q, lekin unaqa qila olmayman. Ha. Tushunarli? Kelganingiz uchun rahmat. O'zimiz xabar beramiz. Eshitaman? Bizga yangi direktor tayinlandi. Xabaringiz bormi? Yo'q. Shunaqa sizday bilmaysiz. Tez xonasiga kiring, sizni so'rayapti. Xo'p. Mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Sizmisiz? Ismim Olimjon. Bugundan boshlab birga ishlaymiz. Bo'limingizda bitta bo'sh ish o'rni bor ekan-a? O'sha yerga siz o'tasiz. Siz o'rningizga esa Komiljon o'tadi. Men 3 yildan beri bosh buxgalter bo'lib ishlayman. Birinchidan, Komiljonning tajribasi sizdan kattaroq ekan. Ikkinchidan, qoidani o'zingiz yaxshi bilasiz. Boshliqda aytgan, degani degan. Lekin Buyruqni bajaring. Uchinchidan, ishda doim halol ishlash kerak.